Azla, nolning videomizdan keyingi chasi, keyingi qismi, xudo xolasa mana aytib o'tganimda, o'sha unitas chashagin, smistitel, suv nasoslari, trubalar, xullas, santexnikaga oid barcha buyumlar, narxnavolar bilan xudo xolasa sizlar tanishtirib o'tishga harakat qilaman. Sizlar video yoqsa o'sha like bosib qo'llab-quvvatlaysizlarga umiddaman do'stlar. Qani, boshlaring. Xo'p, mana boshlaydigan bo'lsak, bu yerda ilgichlar bor ekan. Aka, bu ilgichlar necha pildan necha pilgacha? Endi gruba nima qilamiz? Narxnavolarni aytib o'tamiz. Bular donasi turadi. Ha, donasi pul turadi, bularda. $10,000. 10,000 so'mdan necha pilgacha endi? Nariga, arzonlari bulari. Necha pildan? 6,000 so'mdan ekan ular. Xo'p, mana hammom ishlaydigan boshqa jihozlar mana. Bularni ham sal narxlarini, nimalarini aytib o'tsangiz, o'zingiz. Masalan, u tevada nabor. 310 ming so'm nabor. Hamma narsasi bor, sochiq beradigan. Bunisi 650 ming so'm bu naborim. 850 ming bu nabor. 1,300,000 dan mana u nabor, mana u. Bu original ekan. Pastel tarağı 1,300,000 so'm. Endi bu smistitellarni bir aytib o'tamiz. Ular narxi necha pildan necha pilgacha? Qatta mahsulotlari bor. Xitoydagi bor. Aksariyat Xitoy ekan. Modellari bor. Originallari ham bor. Necha pil, endi misol necha pildan necha pilgacha bir o'rtacha? Smistitellar 120 mingdan boshlanadi. 120 mingdan boshlanadi, aqa endi imkoniyatga qara. 1,100,000 gacha. Bor. Qanaqa firmaniki? Ha, bu toza latundan ishlangan. Mana shular 1,200,000mi? 1,100,000. 1,100,000. Mana qorasi bor ekan. Bu ham o'sha firma bitta. Zavod bitta ekan. Men 1,100,000. Xo'p, mana. Bu nikin sveti. Zavod bitta, kachetva bitta. 1,000,000. A, nikin sveti 1,000,000 ekan. Ha, mana smistitel o'zi. Buni 480 ming so'mdan ekan. Qora narxi ham. Bular keyingi 480 ming deyotganimiz qattiki bular. Ha, mana shu zavoddan bitta kollekt deymi, nima deydi? Kollekt. Bunisi nikel ekan bu. 420 ming so'mdan. Ha, komplektlar endi ichida bor o'sha. Ha, nimasi bir-biriga tushadigan ranglari bor ekan ichida bas ekan. Ular narxini aytib o'tdi. Bunisi ham nikel svet ekan. 580 ming so'mlik ekan bu. Bunisi bor ekan. Bu necha pilligi bu? 520 ming so'mlik ekan. Endi bu unvanniklar necha pildan aka? Tayyibini. 190 ming so'mdan. Shkafli tevada ko'rsatganlarimiz. Albatta ham bor ekan. Ha, kufni smistitellar bularni necha pildan aka? 65 mingdan boshlanadi. 65 ming. 120 ming. 150 mingligi bor. 160 mingga. Ali kollekt deya buni. Ha, gurangilisi. Kim bularda ali, ha, men aytdim, mana stadion ham bor ekan, hozir ko'pchilikka qiziqayotgan narsa. Bu isitib o'tkazadigani narxi necha pul, kachetvasi qanaqa, uni bir ishlatib ko'rgan odam bo'ldimi? Kachetvasi yaxshi. Biray chiqqani yo'q. Choy garantiyasi bor. Bu kimi to'kirib, muammo chiqargan joyi yo'q bu xolasa. Unda narsasi. Yani ko'pchilik shunga e'tibor beryapti, hali Ariston to'kirib qolyapti. Dush smistitelni eng arzonini ko'rsatib o'tayapman, ya'ni 120 ming so'm ekan. Polavarot. Polavarot legi bu.
120 mi insan var mı ya mı? Ha 220 mi insan var yani? Ben şunu arginalden yaptım. Kizom misam. Tiyada oynaylar görüyorum. Ular ham bir qadar aytib o'tsa, lekin. Aynaylar. Toyda aynaylar iki. 230 mi? 280 mi? Endi yana nimalar aytib o'tsa. Tolik firmani. Kollej firmani sizning institutlar mana ular ham nihoyatda chiroyli ekan. Kafelga moslab qo'ysa bo'lar ekan-a bularda. Pullar varotli ham bor ekan. Xo'p. Kaloriya bor ekan. Kaloriya. Ha, bu ham yaxshi znamenitning firma. Znamenitning zavod ekan. 280 ming so'm mana. Bu ham original. Bu necha pulligi mana? Bunumuz 280 bin son. 280 bin son diyoruz. Ben onu fasonu 330 bin son. 330 bin son diyorken fasonda fark var. Halas mı azendi bunda? Ya imkaniyette en fark var mı? Bu fasonumuz yaksa. Hı hı. Fason. Bu fasonu yaksa. Ha, mesela imkaniyeti var. Nimalar tanishtirib o'tsak, mana bu yerda unitaslar bor ekan. Unitaslar narxi ham necha pildan boshlanadi? 260 ming so'mdan. 360 ming so'mdan. Boshlanadi mana. 580 ming mana u. Bu 560 ming. Rossiya. Bu Rossiya mana u. Xitoydiki. Bu Xitoydiki. Belarus. Belarus. 630 ming so'm. Rossiyski. Yo'q, Rossiyski mana, yo'qmi? Bu o'zimizda chiqqanlari ham bormi bular? O'zimizda chiqqanlari ham bor. Mana u? 410 ming so'm. Arqasi degan. Bu o'zimizda chiqqanmi, yo'qmi? Nona degani o'zimizdan chiqyaptimi bu? Nona kirishgan. Ha, kirishgan. Ha, nimani o'zini aytdi, aytdi. 450 ming so'm. 450 ming so'm. 260. Nima narsalar, to'polar. Ha, bu qimmatlari, bu. Bu necha pulli bu? Rossiya bo'ladimi? 1 million 50 ming. Bu 1 million 50 ming so'm ekan. To'g'ri variant ekan. Puli bir xil. Shaklda farqi bor xolos. Endi bu yerda Xitoyda yaxshi ekan bu. Shakllari har xillari bor. Xo'p, menda chashagillar bor ekan, bular necha pildan ekan? Pokistondagi 320 mingdan 650 mingacha Erondagi. Kinobishni bachoy bilan, a? Qizil bordi. Xo'p, mana bir qator ko'rsatib o'tdi deyapti. Ha, yana. Bular narxlari qanaqa endi? Bundan yaxshi. 450 ming so'm boshidagi. 400 ming so'm. 550 ming so'm. 580 ming so'm. Endi misol uchun ular ham aka xizmatini qilaveradimi bular ham? Xudo xohlasa. Endi misol aytdi 1 million 200 ming, 1 million 100 mingga ham ko'rding. Endi bu yerda 450 mingga ham ko'rib turibdi. Shunga endi hali savol tug'iladi-da. Buni nimasida farqi bor? Sifatda farqi bor. Mana arzon. Bu arzon ekan. 400 ming so'mlik. Xo'p, baqa o'tsa, taniylar bor ekan yana. Ha, mana nimani ekan bu? Elektrisiy katyol. Elektrisiy katyol. Tepli bo'lmay ishlatyapti hozirsini. Tepli bo'l, atapli. Atapli ne ishlatyapti. Narxi necha pul buni qancha joyga ishlatsa bo'ladi? 80 kvadratdan 240 kvadratgacha bor. 120 kvadrat, 180 kvadrat. 7 million so'mdan boshlanadi hozir. 7 million so'mdan boshlanadi. Mashina necha pulligi endi hozir? Bu 7,5 million. 7,5 million. Endi kvadratiga qarab ular. Bunisi bu o'zimiznikimi bu? Akfaniki. Yana bu bular narxi qanaqa? Bularning
Samsung giygan mana hozir. Turmunun 700 milyon, 5,5 milyon geçe. Bülüyadiyem uşa kvadrat 80'den 240 geçe. 240'dan 350 geçe. Hı hı, 350 geçe. Samsung'daki var eken? Samsung'da Smart. Ha, Smart, bu Ali. Telefonda başka arayakkenler şu, he? Telefonda Ali ünlü stipeyi ekenler. 290 kvadrat dediğimiz 6,5 milyon son. Garantiyeler yem buladı mı ki buladı? Hemmasını garantiyası bu. Pasta yemte borak yemez tamam. Bu yem çukur fennel giyken. Prasta yiyken ne uzay? Bunun narxi ne iş böyle? Razmeri kanaka? 90 ya 90. Çukur fennel giy. Prasta yiyin narxi. Tur milyon 200 mi? Lüks yem bu. Lüks yem kança koşuladı işte. Bu kitini. 200 mi isim koşuladı. Şimdi lüks bu paladı. Bunun ise 280 mi isim. Sensörlü ya bu. O ana. Bunun ise sveti yok. Bu 110 mi isim. Gengisi. 45 mi ligi mi? 55 mi? Polka ligi 65 mi isim. Polka ligi en. Youtube ligi ben şiki. Bunun ise rakimdeler 100. Bunun ise 190 mi ligi. Çoğuz burası 80 milyon. Bu 260 milyon. Şimdi Moike'ye götürsün mü diye adam mı? Moike'ye var ya ne? Bula narh kana kadar ne ki? Gülen Sivi ile burası 25 milyon. Gülen Sivi? Burası 45 milyon geçe. Burası 50 mi? Burası 70 mi insanla? Yengiler var ya, çok taksi her hal razmeliler var ya. Ha kalın, materyal kalın. Razmeli ne metal alırsın kalın değil mi? 68 diye ki, 62 40 40 lira. Bu narhı ne böyle şey aynı ait kendimize? 220 mi insan? 320 mi insan? O kengi istiyor. Turiz 30 mi insan? O halsı. Kengi ise? 380 mi insan? 2 tane endeli, bir tanesi çukur rağayken ikincisiye nispeten. 65'e 40 doğru, 200'e 40 doğru, 200'e? 300. Ha, 300'e diyorum.
Undan keyin ishchi yonida nimasi joyi bor. 210 ming. Sushilgasi ham bor ekan, 210 ming. Ushini kichkinasi bor ekanlar yonida. 170 ming. 170 ming so'm. Mana ikkita. Ha, bu yerda. Qimmatlari bor ekan. Xo'p, bularni nechta bilan? Qalinlari shular. Hmm. 820. İkita qozonli 820 ming so'm. Bu yerda mana sushilkasi ham bor buning. 720. Keyingisi 720 ming. Bu bir xonali uchun, o'rtasi bo'linmagan ekan. Xo'p, bunisi bir xonali kichikroq. 600 ming bu? 680 ming so'm ekan. Bular qattiq ekan. Xitoydan keladimi bular? Bu moykalarimiz hammasi bitta zavoddagi. Har xil tasonlar. O'sha Xitoydan keladi. Hammasi Xitoydan keladi. Xo'p, xo'p. Buni 350 kvadratga adna kontr. 350 kvadratga nima deydi uni? Adna kontrni. Adna kontrni. Narxi 7,5 million. 7,5 million so'm. 400 kvadratli. Bu 400 kvadratli ya bu. Yo'q. Yo'qmi? Xo'p, narxi nechta pul buni? 2 kvadratli ham bor buni. Bular faqat elektrda ishlaydi, keyin. Ha, gazli ham bor. 2 kvadratligimiz bor, 5 million so'm baho. 2 kvadratlisi 5 million so'm. Xo'p, mana devada ko'rsatgan qimmalarimiz davom ekan. Ustalar bor-ku. Bular narxi qanaqadan endi, aka? Bu haligi yuqorida aytganimizda nimadan ekan? Zavod bitta ekan. Bu narxi nechta bo'ladi? Belarusiyaniki. 1 million 300 ming so'm. Bu 240 ming so'mligi bu. Sensitivdan. Bularda ham garantiyalik bo'ladi? Yo'q. Mashina garantiyasi. Garantiya. Qancha garantiya beriladi? Qancha garantiya beriladi? 5 yil. 5 yil. Abram bo'ldimi men? Tumbala? Yo'lka kesib olish orsan turbaladi. Yo'lka. Yo'lkaga. Bunisi nechta pulda? Bu rossiyski. Smistitili o'sha firmaniki ekan. Bu nechta pulli smistitil mana u? 180 ming so'm. Tumbasi bilan nechta pul deydi narxini? 800 ming so'm. 850 ming so'm. Undan keyin 1 million 1 million 300 ming. Bu nimasini kengligiga tengda. Qaysini beramiz? Ha, mana bu. 1,5 million, ustidagi 220 ming so'm ne smistitdi? 1,5 million. Tumbasi bor ekan. Xo'p, mana bunisi ham. Bu nechta pulligi bu? 1 million 300 ming so'm. Belarusiyaniki. 240 ming so'mli smistitil buni 1 million 100 ming so'm. Xo'p, mana. Asta ancha-muncha joylari bor. Keyin nimalardan ko'rsatsang endi aka? Ha, radiatorni ko'rsataylik, bu ham важный момент. 47 ming so'mdan boshlanadi. 47 ming so'mdan boshlanadi bir dona qovurg'asi. 70 minggacha bor. Endi o'sha siz aytayotgan 47 ming so'mdan ham odamlar ishlatishyapti. Effekti yaxshi bo'lyaptimi? Eng ko'p sotayotganimiz shu. O'shundan bo'lyapti o'zi. Alyuminiy keyingisi qanaqa? Bimetallitskisi bor ekan. Bunisi boshqacha tizimda, mana uni ham qo'rg'amiz. Panelni deyiladi, xo'p. Bunisi qanaqa hisoblanadi? Metr hisoblaydi-da buni? Bo'yiga 30 qadar 50 60 bo'ladi, naqasi 60 dan boshlab 81 bo'ladi, 2 metrgacha. Ha, uzuni 2 metrgacha bo'ladi, eni bo'yi. Ha, bo'yi 30 qadar 50 60. 30 40 50 60ligi bo'lar ekan. Buning narxi qanaqa bo'ladi endi? Eng kichkinasi narxi nechta bo'ladi? Например, o'sha 30 ligi buni uzuni 80 bo'lsa 30 ga 60. 30 ga 60 deylik. Shu narxini 370 ming so'mdan boshlanadi. 370 ming so'mdan boshlanar ekan. Voy,
Bunu efekti yaşam ama korkan ekim her şeyin. Ne madde? Bir milyon 500'ü 20 milyon. En katlası 1 milyon 520 milyon. Bula qaysi biri effektli ro? O isti nima tavsiya berasiz sizlar? Sohani mutaxassis sifatida. Lekin ham yaxshi, lekin panelida soberish narsasi ko'proq bo'ladi. Men unda va panelida. Tushunarli. Xo'p, buni sensorligi hojatxona paqari. Yopish nimada bo'ladi? Yo yopish ham sensor. Batarekasi quvvatsizlanib tikib qolibdi. O'zbekcha qilib aytsak, narxi qanaqa buni aka? 280 ming so'mdan. Bunisi ham sensorli-ya yo bu? Sensor aka. Sensor tepasida. Batarekasi. Bunisi 350 ming so'm. Keyingisi. 450 mingdan kamplik. 450 mingdan kamplik bu. Sensorli bas nimali yo? Bronza svet, tilla svet bu. Bular o'zimizda chiqarmayman, ketaysiz kim bular? Xitoydik, ha, bular. Mula komplektatsiyasida hech narsa yo'q ekan, yo bu buni komplektmi bu? Yo, moslansa bo'ladi. Moslansa bo'ladi, buni o'zining narxini aytdik. Mula komplektga narx aytyapsiz qo'yganing. Arzon, nimani? Arzoni bu ekan. Bu necha pul bu? 65 ming so'm. Eng arzoni ekan. Bu kattalar için ben onları. Oradan önce kattalar. 130 binden. Aynı ile de hoppisi. Hop aynı ile. Hemen 130 bin sonunda. Bu yüzü 30 bin sonunda ne ki? Har xil kranni. Bular aytib o'tganimda o'sha hamma santexnika. Tentlar bor ekan mana. Tentlari. Har xil turda bor ekan, hamma razmeri bor ularda. Xudo xolasa ni. Sirani mashinkaga, Aristonlar, titanlar, hamma narsaga tentlar bor, xudo xolasa. Botlarga bor. Ha, bokka qo'ygan, yasamagan. Parelkani tentim bor. Nimaniki bu? Parelkaniki, parelkani tenti bor ekan. Mana shu narsalar hamma sotuvda, endi ochig'ini aytsam, bular birma-bir aytib o'tsak, tong otib ketar ekan, shunga kimi ko'ziga nima ko'ringan bo'lsa, hozir ekranda nomerlarni qoldiraman. Iloji bo'lsa, Telegram orqali bog'lanib savollaringni bersalaring, akamizga qulay bo'ladi, telefonda har doim olib javob berish oson bo'lmaydi. Bir qator ko'rsatib o'tib ketyapman mana bu yerda. Jet kiyimida qo'yadigan idishlar bor ekan. Bu necha pul mana u? 350 ming so'm. Yonidagisi. 450 ming so'm. Nasoslari har xillari bor ekan. Bular narxi necha puldan necha pulgacha deymiz endi? 480 ming so'mdan 750 minggacha bor. 480 ming so'mdan 750 ming so'mgacha bor ekan. O'zani o'chib yonadi. Ikkita toshkinga. Mikrokin emitgan mashina o'zini ishlatsa bo'ladi? Buni qo'yla. Bu necha pullik nasos bu? Bu nasos 300 ming so'm. 300 ming so'm mikrokin emitdi. O'ziga qo'ysa bo'ladi. 220 ming. Bu necha pulligimi bitta ikkita tochkaga? 350 ming so'm. Kvartiralarga qo'ysa bo'laveradi mashina. Kvartiralarga qo'ysa. Mana bular bor ekan. Sirkulyatsionli. Ha, nimani aylantirib bergan? To'pli bo'lgan ish qo'yiladi. Termoskinlari ham bor, 650 ming, 700 ming so'ram bor. 650 ming 700 minggacha bor ekan sirkulyatsiyani o'ziniki. Nemetskiya ularga ham garantiyalar beriladi. Garantiya 1 yil. 1 yil garantiya. Xo'p, mana dugalar bor. Mana bu dugalar bor ekan. Bular nimaga ishlatiladi endi bular aka? Vannani bugina tortilgan.
Karnınız işlerse böyle, ben de gel. Tardilyen işledim derken bize. Yani işte kamerayı tasvirge düşüp boyanlar senin narhını Telegram'dan Huda Halesi hakemizden sorasalayın narhına varları. Dastafiyası malumatlarını verişerdi. Gül oyları var. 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 Hem merazmerde var. Gül oyları var. Benim ettiğin tardalarımız var. Harfıl. Harfıl. Razmerleri, kalan yupkası, rengi. Oshxona yana suv shulkalar idish tovoqqa. Nima xolasa? Yana aytib o'tamiz, narxnavolar javob beradi. Bu video rolimiz Farg'ona shahri Polsha bozoridan tayyorlandi. Adresda Polsha bozori akamiz nomerlari bilan. Bu do'konlar nomerlanmagan albatta. 80-chi do'kon. 80-chi do'kon ekan. Otlar Abdurahim, ben kutlayayım, Allah'a olasın.